poytaxtimizda o'zbekiston fanlar akademiyasi tomonidan akademiyada sport musobaqalari o'tkazildi tafsilotlar muxbirimiz lavhasida har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan musobaqada fanlar akademiyasi tizimidagi 35 ta ilmiy tashkilotning 600 nafarga yaqin 18 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan erkak va ayol xodimlari o'zaro kuch sinashdilar musobaqa akadem kross badminton shaxmat stol tenisi, mini futbol yo'nalishlari bo'yicha o'tkazildi ishtirokchilar o'z yo'nalishlari bo'yicha g'oliblik uchun bahs olib bordilar man bugun ayollar va qizlar o'rtasida o'tkazilayotgan stol tennisi yo'nalishi bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritdim man birinchi yil qatnashyapman o'yin mobaynida ancha qiyinchiliklar bo'ldi raqibi ham ancha yillardan beri qatnashib kelarkan bu o'yinlarda lekin omadimni berib g'oliblikni qo'lga kiritdim va keyingi yillarda ham xuddi shunaqa sport musobaqalarini tashkil etilishini biza xohlaymiz va bundan ham yaxshi yutuqlarga erishishni hammamizga nasib qilsin degan umiddamiz tadbir so'ngida g'oliblar tashkilotchilar tomonidan pul mukofoti mukofoti sertifikat hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar